Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana sizlarga navbatdagi уголок imizni video обзор ini boshladik. Xo'p, bu modelimizga keladigan bo'lsak, bu Egamay fason лодка model deyiladi. Xo'p, razmeriga keladigan bo'lsak, 320 ga 220 razmeri. Mana kun jicha beadalik uchun ana qo'yib qolyapti. Xo'p, mana shu holatimizga mana bitta kreslo ham qo'shilgan и ikkita pufegi, xon taxtasini ustini oynali degandi, oynali qilib berdik и xon taxtasini ham mana anaqa high-tech modelda qilib berdik. Xudo xohlasa, bu komplegimizda 100% sosna yog'och ishlatilgan, 22 плотность porolon ishlatilgan мочалка si. Garantiyasiga keladigan bo'lsak, 5 yil garantiya beraveramiz. Odam sig'imiga keladigan bo'lsak, 8 tadan 10 taga odam o'tirsa bo'laveradi. Ofisga ham, misol, xonadonlarga ham qo'ysa bo'laveradi. Xo'p, mana shu joy egallagan razmeri, misol, mana kresloga bo'lgan joyi mana 4 metrga 3,5 metr xona ekan. Shu xonaga moslab qilib berdik. Kimga shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Уголок i, divan kreslosi, katta razmer desa, katta razmerni ham qilib beramiz. Pufigini mana bunaqa kattaroq qilib berganmiz, buniki o'zi maydaroq bo'ladi. Xo'p, shu komplegimizni hozirgi kunda 6,5 million so'm vodiy bo'ylab доставка si ichida bepul olib borib beryapmiz. 100 ming so'm заклад beradi, qolganini esa borgandan keyin, o'zi ko'zi bilan ko'rib turib qabul qilgandan keyin to'lovini qilsa bo'laveradi. Manzilimiz Andijon shahar, bemalol murojaat qila olasizlar. Telegramimiz, WhatsAppimiz, imoyimiz bor. Aloqaga chiqsanglar, rasmlarni tashlab beramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, shunaqa narsalarimiz chiroyli qilib beramiz, xudo xohlasa. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan doimgidek Nodirbekman.